6 oylikdan 6 yoshgacha bola begona odamlar va begona joylardan qo'rqar ekan. Shuning uchun bola yig'lab yuboradi. 12 yoshli bola yig'lamaydi, lekin 6 yoshli bola daj yig'lab yuboradi begona joyda onasini yo'qotib qo'ysa, siraz yig'laydi. Va 1 yoshdan 3 yoshgacha qorong'ulikdan, doktorlardan, yalmog'izdan, multik qahramonlardan qo'rqar ekan. Yana nimalarda farzandingizda qo'rquvlar bor? O'zingiz o'ylab ko'ringlar. Qorong'ulikdan, doktorlardan, multik qahramonlardan, yalmog'izdan qo'rquvlar bor ekan. Uxlanib qolishdan qo'rquv, liftga chiqishdan, hayvonlardan, maskalardan, mas odamlardan qo'rqar ekan va 7 yoshdan keyin moralni qo'rquvlar kelar ekanda, ikki baho olishdan, do'stkani oldida uyalib qolishdan, ota-ona nimandaga qo'rqitadi, sendagi bola menga kerak emas, seni o'rningga almashtirib keldi. Almashtirib kelaman boshqasini desa, bola o'ylar ekan, men to'chni almashtirib kelishadi deb qo'rqar ekanda, juda ham qo'rqar ekan. Va endi meni ota-onam yaxshi ko'rib qolmayapti, endi meni ota-onam yomon ko'rib qolyapti meni deb o'ylar ekan 7 yoshdan keyin, chunki talablar ko'payapti. U yaxshi o'qiy olmaydi, yaxshi yugura olmaydi, yaxshi o'zini ko'rsata olmaydi va siz tinimsiz bu yerdan qo'rqitib yotibsiz. U endi ota-onam meni yaxshi ko'rmaydi degan qo'rquvlarda qolib ketar ekan.